Assalomu alaykum. Xabarimizda IT gadget loyihasi. Men sizlarga iPhone, Samsung va Mi brendlarining farqini, bir-biridan ustunligini tushuntirib beraman. Mana bu bizani iPhone 12 Pro Max'imiz. Xotirasi 256 GB. Buni 3 xil xotiraligi bor. 128 tali, 256 tali, 512 tali bo'ladi. Kameralari 12 megapiksel, bunda professional kamera turadi. Batareyasi 3400 amper bo'ladi. Bu iPhone 12 Pro Max'imizga tenglasha oladigan Samsungimizda bor. Bu S21 Plus 5G model. Hozir buni ham ochib ko'rsatamiz. O'lchamlari bir xil bo'ladi. Ozgina farq qiladi, millimetr. Bunda ham 3ta kamera, bunda ham 3ta kamera. Buni Samsung'a 12 iPhone 12 Pro Max'imizdan ustunlik tomoni. Bu Android versiyada ishlaydi. iPhone 12 Pro Max'ga nisbatan ko'proq ish qilsa bo'ladi. Chunki bu xuddi kompyuter qilgan vazifasini Android versiyalar hammasi bajara oladi. Xo'p, kamerasi 64 megapiksel, 12 Pro Max'da 13 megapiksel bo'ladi. Ikkalasida ham professional kameralar turadi. Xo'p, bo'ladi. Xotirasi, operativniy xotirasi 8 GB. İçki hatırası 128, 256 GB bo'ladi. Batareya amperleri 4000 amper bo'ladi. Mi kompaniyasining ham iPhone'ga ve Samsung'ga tenglasha oladigan brendlari bor, modellari bor. Hozir bularni ham sizga ochib ko'rsatamiz sizlarga. Mi 10 modelimiz operativniy hatırası 6 GB bo'ladi. İçki hatırası 128, 256 TB bo'ladi bunda. Kamerası bunda ultra megapiksel bo'ladi, 64 megapiksel bo'ladi kamerası. Ekran gerslari 120 Hz. Xo'p, bunda ikkita kolonka stereo tepada pastda bo'ladi. Stereo zvuklar chiqadi, dovushlar chiqadi. Protsessori Snapdragon, ko'rib turganingizdek 865, 64 megapiksel professional kamera turadi. Ekran 144 Hz. Batareya amperi iPhone'ga Samsung'ga nisbatan bunda kuchliroq bo'ladi, 5000 amper bo'ladi. Mi brendimizda ham xuddi Samsung bilan bir xil bo'ladi. Bunda ham Android tizimi turadi bunda. Xuddi kompyuter qilgan ishi bu ham qila oladi bemalol. Wi-Fi orqali va Bluetooth orqali printerga yuklab narsalar chiqarsa bo'ladi, xat hujjatlar chiqarsa bo'ladi. Buni Galaxy'dan farqi, Samsunglardan farqi faqat brendi, lekin bu ham ekranlari xuddi Galaxy'ga o'xshab Super AMOLED bo'ladi. Bularda ham ko'p modellarda kameralari ham bir xil bo'ladi. Yana bitta Samsung'ga qulaylik tomoni ko'pchilik solishtiradi iPhone, Samsung Mi'ni. Lekin Samsung'larda kameraga kirganda yaqinlashtirishi ancha yaxshiroq bo'ladi. iPhone'ga qaraganda, Mi'ga qaraganda Samsung'larniki hozirgi kunda ancha yaxshi rivojlangan. Mi brendimizni iPhone va Samsung'ga nisbatan afzalli tomoni bo'ladi. 80-70% modellarda Snapdragon protsessor bo'ladi. Bu o'yinga juda yaxshi. Har xil katta programmalar bemalol ishlatsa bo'ladi. Qualcomm Snapdragon 865 protsessor turadi bu yerda. Quvvati jihatdan Mi brendimizni hamma modellardan, hamma brendlardan iPhone'dan, Samsung'dan ustun turadi. Bularda eng kam batareyka 5000 amper hisoblanadi hozirgi kunda va undan yuqori hisoblanadi. 6000 tali, 7000 talilari ham bor. IT gadget loyihasi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Xabarimizni kuzatishda davom eting.